Bismillah natilga olib she'rlar yozib. Bismillah natilga olib she'rlar yozib to'yingizga tuyona gullar olib. Yuragimga ezgu niyatlar solib biz sizni tabriklash uchun keldik biz sizga. She'r aytish uchun keldik. Assalomu alaykum otajon onajonlar. Assalomu alaykum ustoz ulamolar. Assalomu alaykum tengdosh do'st yorollar. Qo'limiz ko'ksimizda. Deymiz salom, assalom. Salom so'zi muqaddas. Salom o'zi muqaddas. Salam deymiz hammaga, tog'a xola ammaga. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum. Qadr baland qadrdonlarim. Assalomu alaykum. Yuragimga yaqin insonlarim. Barcha-barchangizni 2023-yil 22-dekabr kuni Buxoro viloyati Olot tumanida ko'zga ko'ringan eng go'zal to'yxonamiz Shirin bobo to'yxonasida ko'rib turganimizdan behad xursandmiz. Mana bugun mart jasur irodasi mustahkam kiyib turamiz Jonibekjon. U kishining yonlarida ibola, xayoli, odobli singlamas, ozodaxonlarning baxti visol oqshom to'ylarga yig'ilgan ekanmiz. Shunday ajoyib kunlar bilan ikkala yoshni ulg'aytirgan hurmatli Haytboy akamiz, Zulfiya opamizga kelin muborak, Nabijon akamiz, Gulshan opamizga kiyov muborak bo'lsin deymiz. Siz bizga dasturxon yozgan ochiliklar va avizlar sulolasiga qudachiligingiz mingichilik bo'lsin deya barchangizga yaqinlashib kelayotgan yangi 2024-yil bayram bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ilohim, yangi yilda yangi orzular, yangi niyatlar bilan yangi hayot boshlashni niyat qilgan hurmatli Jonibek ukamiz, ozoda kelinimizning baxti to'kis bo'lsin. Xudo xohlasa, farzandlarning to'ylarga bosh bo'lsin deya to'yimizni davom ettiramiz. Ming bo'lakka, ming bo'lakka bo'lib dunyoni tug'ilgandan baxtni izlaymiz. Qo'llardan tutib ro'yoni, atrofda baxt ba'zan bilmaymiz. Baxtlar bilan bezatilgan taxt Xudoyimga etsa bas zoring, kimdir seni sog'insa shu baxt, baxt aslida dunyoda boring. Kimlarnidir sevib, sog'inib, intizorla uni kutganing baxt aslida. Tomog'ing bilan shu bir qultum suvni yutganing. Hamma yerda baxtlaring sochiq. Osmonga boq, ko'kka oy chiqqani. Senga yana nima yetmaydi, hattoki baxt, yirib dalmoqlik hammaga ham nasib etmaydi. Tongda turib nafas olmoqlik. Shukrlarga yetkazgan Allohga ming bor shukr. Hurmatli kelinga o'tirib oling, charchab qolmang. Keling to'yimizda Shirin bobo to'yxonasi rahbariyatiga Allohdan rahmat degan holda chaqqon epchi yigitlarga, mehnatsevar qizlarga tashakkur deymiz. Qolaversa, tezkor fotosessiya yigitlarga hamda Rustam Daston aynan dizayn yigitlariga, Karnay Surnayda O'zbekim jamoasiga tashakkur deymiz. Tumanimizda, viloyatimizda professional video tasvir chukamiz Arturbek boshchiligidagi video tasvirchi, kamera chukalarimizga tashakkur deymiz. Kutib oling davramizda il suygan san'atkor, sevgi, muhabbat va vafo kuychisi, olotimiz farzandi, shala ovoz sohibi, ustoz san'atkorlar duosini olgan, san'atkorlar sulolasining davomchisi bo'lgan Kavr yo'nalishda qo'shiqlar bilan xalqimizning ko'nglidan joy olgan Farhodjon G'oyipov xizmatda. Aziz yurtdoshlar, bugun Jonibekjon Ozodaxonni sevadi. Ikkala tomon quda bir-birini ardoqlaydi. Farhodjon G'oyipov kuy sozni sevadi. Kaminay kamtarim boshlovchi qizingiz Gulnor Yangiyeva chin yurakdan chalingan qarsakni sevaman. To'yinglar muborak bo'lsin, marhamat. Rahmat, sog' bo'linglar. Avvalambor